apashkalar agar kutilmaganda bexosdan tuzlangan bodringlidila kelib qosa, bir kechada tayyor bo'ladigan tuzlangan bodringni hozir man sizlarga o'rgataman bodrinlarni orqa oldini olib 3-4 soatga sovuq suvga bo'ktiramiz va keyin yaxshilab yuvib tashlaymiz idishga xren barglari va chichiga o'xshab gullab ketgan ukroplarni solib ustidan yuvilgan bodrinlarni terib chiqamiz va xohishga ko'ra dungan qalampiri sarimsoq va qizil ko'k bulg'or qalampirlarni yirtib yirtib solamiz alohida bitta idishga tuz bilan shakarni solib ustidan qaynab turgan suvni quyib aralashtirib bodringlarni ustiga quyrmiz qora muruch donlari gvozdika lavr yaprog'i va yetmish foizli uksusdan solib ustini yopib kechasiga qoldiramiz erkalab qarasanglar qarsillama bodringlar tayyor bo'lib turibdide bu videoni tuzlangan bodringni yaxshi ko'radigan tanishinglarga albatta yuborib qo'yinglar Bizga esa yoqimli ishtaha